Assalomu alaykum, hurmatli Ruxsor telekanalini aziz muxlislari, muhtaram yurtdoshlar. Barchangizga yana bir kere xayrli kech. Bugün juma 20-10. Yaxshilik sari ko'rsatuvining birinchi qismi sizning e'tiboringiz markazida. Nimaga endi birinchi qismi degan savol tug'iladi. O'tgan galgi ko'rsatuvimiz ochilish ko'rsatuvi bo'ldi. Bu gal esa aynan mana shu tanlagan mavzuyimiz yuzasidan muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz, yurtdoshlarimizdan kelgan savollarga asoslangan yaxshilik sari ko'rsatuvining keng yo'lga chiqqan holatidamiz. Shunday ekan, bu oqshom ko'rsatuvimizning doimiy ishtirokchisi mehmonimiz Toshloq tumani bosh imom xatibi Shukrulla qori Egamberdiyev bugun mana shu ko'rsatuvimizni doimiy ishtirokchisi bo'lib turibdilar. Avvalambor mana shu ko'rsatuvni biz bilan birga g'oyani ilgari surib, shu ko'rsatuvga vaqt ajratib, kech bo'lishiga qaramasdan bizni mana shu teleradio stansiyamizga tashrif buyurganingiz uchun sizga rahmat, Shukrulla aka. Domla, endi mana ko'rsatuvimizni o'tgan galgisi juda bir aniq bir tavsiyalarga asoslanmagan bo'lsa ham, lekin mavzu tanlab ketgan edik. Aynan yosh oila va ularning bugungi kunda juda bir achinarli holatlari yuz beryapti, xususan ajralish haqida gaplashamiz degan edik. Shu ko'rsatuvdan keyin salkam 7000 dan oshiq Telegram ijtimoiy tarmog'imizga turli xil taqdirlar xabar yetib keldi, ya'ni savollar. Eng qizig'i ko'rsatuvimizga butun mana shu nafaqat vodiydan, balki internet orqali onlayn shaklda ko'radigan Ruxsor telekanalidan ko'ra ko'proq sizni muxlislaringiz bo'lgan respublikamizning boshqa viloyatlaridan ham yurtdoshlarimizdan turli savollar yetib kelgan. Savollarni o'qir ekan, inson 21 asrda mana shunday bir oiladek muqaddas bir makonni ko'r-ko'rona yengil-yelpi bir arzimagan sabablarga ko'ra oilani buzib, ayrilib, o'rtada esa norasida farzandlarini yetim bo'lib qolishiga bemalol chiday olayapti-da. Shunday savollarni o'qiyman. Bu savollarni albatta sizga reaksiyasi salbiy bo'ladi, men buni bilaman. Va savollarni orasida shunday bir taqdirlar borki, homilador kelinlarini tikalay uydan haydab yuborgan kuyov tomonlar ham bor. Eng qizig'i aynan mana shu insonlar ko'rarmikan degan bir savol tug'ilyapti shu ko'rsatuv boshlanguncha xayolimda shu narsa. Chunki bugun mana shu 7000 ta SMS yozgan inson hozir ekran qarshisida meni savolim ham o'qilib, menga ham mutaxassis domla maslahat berarmikan deb ekranda nigoron bo'lib o'tiribdi-da. Lekin mana shu savol yo'llaganlardan tashqari, ularni taqdirini shunday bir holatga keltirib, ularni jabrdiydiga aylantirib qo'ygan insonlar ham ko'rsatuvimizni ko'ryapmikan degan savol albatta bizni qiynaydi. O'ylaymanki, ana shunday insonlar ko'rayotganiga umid baxsh etamiz va aynan shu umid ustiga qurilgan bugungi suhbatimiz ularga maslahat bo'ladi degan umiddamiz. Inshaalloh. Mana savollarga bevosita o'tishingizdan avval, avvalo tele tomoshabin do'stlarimizga, vatandoshlarimizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Allohning rahmati, Allohning salomi bo'lsin hammamizga. Xayrullohon, bu savollarga o'tishingizdan oldin, mana 7000 bu kichkina sonmasda bu. Albatta. Demoqchi bo'lgan gapim, men shunaqa o'ylayman, shuni bir 60-70% ayollardan kelgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Tanishib chiqdingizmi shu savollarga? Albatta tanishib chiqdik, ayollardan ko'proq kelgan. Ko'proq ayollardan? Albatta. Bu degani o'sha biz o'ylaganimizdek, ko'proq muammolar bundan ma'lum bo'ladiki, kuyov tarafdan bo'layotganligi ma'lum bo'ladi-da. Ya'ni o'sha kelin bo'lib tushgan xonadonida qanaqadir kuyov tarafdan muammolar ko'pligidan ayollardan savol ko'pda. Endi bu degani shu savollarni endi albatta hammasi bilan tanishib ulgish uchun bir vaqt ham yetmaydi. Endi albatta bu savollarda hali mana bir ba'zilar bilan tanishganimda shuna xulosa qildimki, juda ko'pi ma'nosi deyarli bir xil, matni har xil bo'lsa-da, lekin ma'nosi bir xil. Ya'ni men bu gapni aytishimdan maqsad savollarni beringlar, takliflarni beringlar deb qo'yib o'zlari tanishib chiqishmas ekanda degan fikrga borib qolishmasin. Albatta imkon darajada sizlarni o'sha boshidagi ko'rsatuvimizda aytganmiz, sizlarni takliflaring, e'tirozlaring, savollaring juda biz uchun muhim. Bu muhim deganimizdan keyin albatta biz bular bilan tanishib chiqamiz. Ya'niki o'sha bir-biriga ma'noda yaqin bo'ladigan, o'sha voqelikda yaqin bo'ladigan savollar bir-biriga kiritildi deyarlik. İnşallah bu savollar haqida Alloh bildirganicha inşallah bir
maslahatlarımızı beramiz, şeriatımız bunga nima deydi, hayot o'zi nima deydi, hayot tajribamiz nima deydi. İnşallah şundan kelib chiqib, xudo xolasa maslahatlarimizni beramiz. Albatta. Mashhur faylasuflardan biri Goethe shunday degan ekan, oila qurayotgan yoshlarga qarab. Siz oila quryapsizmi? Demak, umringizda eng muhim bo'lgan qarorni qabul qilyapsiz, deya ta'kidlab o'tgan ekan. Bugun mana shu ko'rsatuvimizni eng muhim qarorlarini ham qaysidir ma'noda mensimasdan oilalarini shunchaki yo'qqa chiqarayotgan, taqdirini, hayotini yo'qqa chiqarayotgan kelin-kuyovlar va bugun mustaqil hayot osonasi turgan yoshlarga ushbu ko'rsatuvimiz chiroyli bir sabot bo'ladi degan inshaalloh umidamiz. Endi savollarni qarang. Aytganimdek 7000 ga yaqin savol kelgan bo'lsa, bu savollarda siz aytib o'tganingizdek, siz ham tanishibsiz. Savollarda ko'pi umumiy bir xil. Biz mana shu umumiylikni o'rtaga olib, umumiylikdan kelib chiqib, o'sha hamma ko'pchilikning savolini bitta qilib, bitta jumla bilan sizga bermoqchimiz. İnşallah sizi albatta cevaplaringiz bir neçe ming tomoshabin yurtdoshimizga albatta asqotadi degan umiddamiz. Sizga men navbatdagi birinchi savolni bermoqchiman. Assalomu alaykum, ko'rsatuv ijodkorlari. Menga bir narsani tushuntirib berishingizni iltimos qilaman. Qizimni hayotini yaxshilashga ko'p urindik. Lekin qudalarim bizni mensishmadi. Hech ham past kelishmayapti. O'g'illarda ayib bo'lsa ham ko'chaga bordik. Ko'chaga borsak, ikkita qaynisinglisi bizni ko'chaga chiqarib, eshikni quluflab, o'zlari sepga solgan hamma narsamizni sandig'ini ochib olib qo'yishdi. Ya'ni bizga tegishli bo'lgan buyumlarni. Xo'sh, yana o'zim olgan qizim uchun atab olgan tillolarimni ham yashirib qo'yibdi. Menga bo'lsa tuhmat qilishyapti. Onasi olib ketgan deb tuhmat qilishyapti. Mayli, biz qizimizni o'ylab sudga murojaat etmadik. Insof bersin deya qizimizni salomatligi, qizimizni shani va oilamizni hurmati uchun bu masalaga ko'z yumdik. Albatta, bu narsalar agar uni bo'ynida qarz bo'lib qoladigan bo'lsa, bir kun kelib kerakli qiyomatni olarman degan bir taskin bilan o'zimga o'zim taskin berdim. Mana menga tinchlik bermayotgan narsa haqiqatan ham qiyomatda javob beradimi? 18 yil oq yuvib oqtaragan qizim uylariga juvon qilib ber 18 yil oq yuvib oqtaragan qizimni uylariga juvon qilib bermaganman-ku. Iltimos, shu xatimni bee'tibor qoldirmasangiz, iltimos, biz qanaqa yo'l tushishni bilmayapmiz, zotlar. Ya'ni mol achig'i, jon achig'i. Bu yerda qizni taqdiri ham bor, ustiga ustak, o'sha qiziga tegishli bo'lgan buyumlarini ochiqchasiga rad etib, o'sha narsalarga egalik qilib, mana endi bu tomondan kelayotgan savol, bu narsalarni bir kun kelib qiyomatda javobi bormi, bu ham qarz hisobida o'tadimi? Degan savolni berishyapti. Bugun mana shunaqangi taqdirlar juda ko'p. Taqdirlar bor, qizini, kelinini haydab yuboryapti. Taqdirlar bor, o'shandan keyin qudalar bilan dahanaki jangga kirishib ketyapti. Taqdirlar bor, oddiy buyumlardan orqasidan ajralib ketyapti. Keling, mana shu savolga umumiy bir to'xtalib o'tsak. Xo'p. Xo'p, boshda salom bilan boshlabdilar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Avvalo Alloh taolo mehribon zot. Bu oilani avvalo chiroylilik bilan ishlari hal bo'lishini avvalo nasib qilsin. Biz shu duoni qilib qolamiz. Endi bular xayrli odam, biz uchun qorong'i endi. Albatta. Lekin biz shu savoldan kelib chiqib endi javob beramiz. Hozir bu lekin bir tomonli gapida bu. Agar bunday xulosa qiladigan bo'lsak, bir tarafli gapi. Lekin haqiqatan ham masalan endi oila bo'lmadi deylik, mana ancha urindik degan gapni gapiryaptilar. Endi onalarim, otalarim, endi kim bo'lsa ham de endi. Xo'p, avvalo bunga urinishlik iloji boricha ikkita tarafdan bo'lsa, o'sha oilaning tiklanishi oson bo'ladi. Sabab bir tomondan harakat bo'lsa, ikkinchi tomon qochib borursa, bu oila hech qachon tiklanmaydi. Bu hayot tajribasi ham shuni ko'rsatadi o'zi. Endi mana bu joyda tuhmatni gapiryaptilar. O'sha qizlariga tegishli bo'lgan mol-mulk deymiz-da endi. Shularni ularni bermasliklarini gapiryaptilar. Endi shu ikkovini o'zini oladigan bo'lsak, insoniylikka olsa, umuman insoniylikka to'g'ri kelmaydigan, musulmonchiligimizga to'g'ri kelmaydigan, insonni shaniga, g'ururiga umuman to'g'ri kelmaydigan ishki birovni narsasini bermaslik. Yoki birovni oq yuvib, oq tarab deganlarida bunday haqiqatda tan oladigan bo'lsak, farzand katta qilgan odam hamma buni biladi ham, boshiga ham tushgan. Eng nozik tarbiya bu qizni tarbiyasi. Ya'ni bizda bir majoziy bir gap borki,
çang yuqtirmay katta qildi. Bu nima degani? Gap so'zini chiqarmasdan, bir badaniga bir jarohat yetkazmasdan, asrab, avaylab, uni ulg'aytirib, qo'ldan kelganicha tarbiyani berib, haqiqatan bir oilaga umid bilan bersa-yu, bu oila deylar bunga nisbatan xunuk munosabatda qiladigan bo'lsa, ota-ona uchun eng og'ir botadigan ishlardan biri deb bilaman men. İlohim hech kim boshiga tushmasin avvalo. Bitta lekin degan bir gap bor-da. Lekin bu nima degani? Ya'niki xalqimizni ichida qarsak iki qo'ldan chiqadi degan bir gap bor. Qarsak iki qo'ldan chiqadi. Ya'ni nimaga bularda ular o'sha kelinga va kelin tarafga bunaqangi munosabat bo'lyapti degan savolni ham bitta ko'rib chiqish kerak. Nimaga? Mana biz shu ko'rsatuvdan keyin juda ko'plari hayotda shu ro'para kelib yoki telefonda shu bitta e'tiroz bildirishki, nimaga ko'proq kuyov tarafga ko'proq gapirilyapti? Nima kelin tarafda yoki kelinda kamchilik yo'qmi deganda. Endi xo'p kuyov tomonida bularga nimaga buna munosabat o'zgaryapti degan savol. Ya'niki mana hozir yemasdan yedirib, ichmasdan ichirib, kiymasdan kiydirib, katta qildim, o'qildim, bu qildim deyilyapti. Xo'p, Alloh rozi bo'lsin. Birinchidan bu bizning vazifamiz, ota-onaning burchi bu. Alloh Qur'onda buni ota-onaning zimmasiga qo'yib qo'ygan ish. Lekin bola uchun eng zarur bo'lgan narsani bera olyapmizmi degan savol. Ya'ni qandoq? O qizimizga yemay yediribmiz, ichmay ichiribmiz, kiymay kiydiribmiz, hamma yo'qni beribmiz. Endi eng asosiy baxtiga sabab bo'lgan tarbiyani berdimmi degan savol. Tarbiya, chunki xo'p, hozirga aytilgan mana mol, mulk, ko'cha narsasi, u bu narsasi mayli o'sha yo'q bo'lsin, lekin tarbiya bo'ladigan bo'lsa shak yo'qki, albatta u baxtli bo'ladi. Shuning uchun endi lekin mana narsalarga keladigan bo'lsak, shu kelin tarafdan qo'yilgan narsalarni bermasligi endi bu ochiq haqiqat, bicha qo'pol tuyuladi. Lekin bor narsa bu o'ta pastkash insonlarning ishi bu. O'ta pastkash bir vijdonsiz, g'urursiz insonlarning ishi bo'ladigan bo'ladi bu. Ya'ni shu bilan birga agar o'sha xonadonda erkaklar bo'ladigan bo'lsa, umuman erkaklik shaniga ham to'g'ri kelmaydigan ishlardan biriki, bo'lib ham ayol kishiga tegishli narsani yo'q, buni bermaymiz deyishlik o'sha xonadon egalariga umuman to'g'ri kelmaydigan ish. Endi qiyomatda javob beradimi deyiladigan bo'lsa, u qo'ying ko'chkolonni shuncha pulga chaqadigan bo'lsa, ancha so'mlik narsa bu. Bir tiyinga ham javob beradi inson. Albatta. Hatto Rasululloh alayhissalom hadislari borki, shahidlar qiyomat kunida hisob kitobsiz jannatga kiradi, lekin birovdan qarzi bo'ladigan bo'lsa, hatto shahidni ham jannatga kirishdan to'xtatib turiladi deyilgan. Endi bu batariqa avlo bu narsaga albatta qiyomat kunida agar berishmasa shu narsani qaytarib javobgar bo'lishadi albatta. Qarang, savolda oxirgi satrlarda menda shubha uyg'onyapti-da. 18 yil oq yub oq taragan qizimni uylariga men juvon qilib emas, bokira qilib berganman-ku. Bokira qizimni berganman-ku deyotgan bir satrda ostida, demak, bu oilaga ishonib ikkinchi marta ro'zg'or qilayotgan yigitga qizlarini berganga o'xshaydi. Shu savoldan shundan to'g'ri. Shunaqa narsani bir xabarda kelyapti-da. Balki. Demak, bu oila, ya'ni o'sha kuyov tomonida shunaqangi bir toifaga bo'lamizki, demak, bular birovlarning qizini kelin qilib, uning orqasidan keladigan mol-mulkka qanaqadir bir asoslangan holda hayot kechirishadimi birovning hisobiga degan har xil fikr ham keladi-da. Mayli, mana hozir asosiy gaplarni gapirib o'tdingiz, hammaga albatta insof bersin. Endi bir Muhammadjon ismli bir yigitimiz, tomoshabinimiz, muxlisimiz savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Onalari o'g'ay ekanlar, lekin shunday bo'lsalar ham o'zlari xohlagan qiziga uylantiribdilar. Endi onam shu kelin bilan chiqisha olmayapti. Men bu holatda nima qilsam bo'ladi degan savol beryapti Muhammadjon. Ha. Bu o'zimizning hayotimizda ham juda ko'p uchraydigan eng nozik muammo desa ham bo'ladi. Ikki o'tta orasidek gap bu ba misoli. Chunki mayli o'gak bo'lsa-da baribir ona hisoblanadi. Bu yoqda payg'ambarimiz alayhissalom aytganlaridek, xotin bu ne'mat va omonat deganlar. Ya'ni bu joyda bir tarafda omonat, Allohning omonati, ya'ni xotin, bir tarafda ona, ya'ni shu ikki shaxsni chiqishmay qolishligi, o'rtada qolgan o'g'il yoki er nima qiladi degan savol. Bu
Şu uzun hayatı, tecrübelerim, şuna hangi ailedeki muammalarına kirip bir maslahat manada kirgenimizde en kıyım muammalardan bittesi de bildim şunu. Şimdi ben şu bahanede kuddu şuna hangi kaynakilin araların münasebeti büzülüyken, yani ki büzülüp bugün yani ki kana kadar indi başlanıyken ne deydi, anahanlarımızga, kelinlerimizga ben müracaat kılmakçı bende. İnsan hayatke, mesela aile degenlerse bir ciddi yandaş gereği böyledi. Ve şun bilen birge, şu kelişme uçuyularını tagide kanakhangi bir yaman halat yatışınıyan kıs kılıç gereği böyledi. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam etkiler, güvahliyelerde en yaksı, en savabı köpü bu nikahda bugün güvahliyi diyenler. Bu diyene bir iki de ailene, işte iki de yaşta birbirine makul keladiganını tapı, bunlarla nikahlayıp şu kanuni kılıp, aile kılıçta kengi uluq savabı yok da. Şuna kengi uluq savablı iş bu. Şimdi yok deseyce mübalağa bu kitada, şuna kengi uluq savablı iş. Şimdi demekçemen ki bu ailenin büzüşlük şuna kengi yaman günah iş. Şimdi o şey ya kelin ya o şey kayna, bunlarla iki olanı kelişme o şeyliğini tagide 90%'dan ziyade havf duradı ki ailenin büzülüşü. Ahırı farzdan onam deydi de. Onam deydi, ilacı yok. Mesela eğer kelinde hiç kanakhangi ayıp kemçiliği yok olsa da ilacı ailesini büzüşke mecbur böyleyken haletlerim var. Çünkü ben şuna hangi ne deydi? Şimdi ana hallarda bir adab, terbiyesiz dese hiç kopal tüyledi bu. Lekin İlacı yok aytemiz ki kuddu şuna hangi kanakadır kelinini arzımagen ayıplarını hani bizde bir gap var o çumaliyden tüye yesab dedim ya fil yesab mı diyen bir gap var arzımagen narsasından kanakadır katta ayıplar yesab yani uzun nafsige yokmagen işte bir kanakangi dur bir yaman atlık işlerge aylantırıp hullas kelini bilen bugün münasebette huni halatlarge apkileyken ben kaynalarga müracaat kılaman da şular bir Allah'tan korkmaz mıkin ki kıyamet günü de ben bu balamı ailesini büssem Allah bana azaplaydı otta küydür edik ben Allah'ta aldığı barıgen de nime diyemen diyen savallı uzlarına nahat bir içmese bana şu halette nime kısın ki yollar bana kelin yakşı ayalı yakşı imali itikadli hizmetini kılıyat hürmetini kılıyat lakin kaynağı yokma yaptı da kelim. Şuna kapaydı bugün yigitlerimiz ananı dese ayalı yakşı, ayalı dese anayı zor mukaddes. Şuna kapaydı neme kılış mümkün degen saval doğular. Şimdi hemen ozunu karışı var. Lekin beraber bizi korsatığımızda şu savalge kanıda masahat beri olsak şimdi gerek. Şimdi ben bunda iki kıl masahat berip kegen ben şu gün geçe. Hoş. Eğer hakikaten hem kelinde neme deydi bir oylanı büzedigen derecede, Xudo saqlasin bir kamchiligi bo'lmasa, o'sha qaynaga nisbatan o'ta derecede bir insoniylikka to'g'ri kelmaydigan bir muomalasi bo'lmasa, ben şu kungacha ikkita maslahat berib kelganmiz, ben shaxsan o'zim. O'sha onaga endi bola nasihat qila olmaydi. Endi onaga gapi o'tadigan, nasihat qila oladigan, ya'ni o'sha onani opasimi, agar hayot bo'lsa dadalarimi qaysidir yaqinlarini topib, o'sha ona bilan kelinni orasidagi munosabatni to'liq tushuntirib, iltimos qilish kerakki, o'sha onaxonga nasihat qildirish kerak. Lekin bola o'zi emas. Kimdir topish kerak. Endi bu imkon bo'lmadi. Nima qilish kerak? Endi kelinga tushuntirish kerak. Biz ko'p kelinlarga aytganmiz, o'sha shu xuddi shu muammodagi kelinlarga aytganmizki, qayni sizni qolipingizga tushmaydi. Siz qayningizni qolipiga tushasiz. Agar oilam oila bo'lib ketsin desiz, ozgina qiyin bo'ladi, lekin qolibiga tushing. Ya'ni yomon jinoyat, gunoh ishni talab qilmayaptimi? Ko'niki. Masalan, kichcha kelinni sal uyquchiligini yoqtirmayaptimi? Dangasalik yig'ishtirsin, sahar tursin. Xo'p, kunda shipirishini xohlayaptimi? Toza bo'lsa ham. Mayli qo'lida shipirgini olib bir qator aylanib qo'ysin. Xullas deganim qayna kelinni qolibiga bas shu endi iloji yo'q onada endi ona tabiati dunyo qarashi xulq shu ekanmi endi kiyo bolalarga bizni maslahatimiz endi ayoliga tushuntirsin mayli onam aytgandek bo'lgin nima talab qilyapti
bo'ldi, shuni qiling. Shunda inshaalloh oilasi yaxshi bo'ladi. Namangandan bir tanishimiz bundan bir 2 oy oldin bu yoqqa kelganda bir voqeani aytib berdi. Ya'ni o'sha o'zini hayotida bo'layotgan nomaqulchiliklarni gapirib berdi-da. Aytdiki, ikkita farzandim bor. Dadam yo'q, onamizni katta qildilar. Bir ukalarim bilan birga. Endi men katta o'g'ilman, singillarimga qarayman, ukalarimga qarayman, onam nafaqadalar uylanganman, ham o'zimni oilamga qarayman. Bir kun aytdim, kelin et, xotin aytibdi, dadasi yuring, onamiz bilan birga yashaylik debdi. Ular etajda turishar ekan, ko'p qavatli edi. Onamiz bilan birga yashaylik. Onam mana singlingiz ham turmushga chiqib ketganlardan keyin o'zlari qoldi. Endi xizmatlarni qilaylik, duolarni olaylik degan ekan, xursand bo'lib ko'cha o'tishibdi. Shu orada bir 10 kunlardan keyin kelinni onasi mehmonga chaqiribdi qudasini. Onam dedi, xotinimni olib qaynanamnikiga mehmonga bordik. O'shanda bir kichkinagina chiroyli bitta tog'orachada meva oldik yo'ldan. Uydan meva olamiz deb tog'oracha oldik. O'sha mevani o'shanga soldik, olib bordik. Mehmondorchilik bo'ldi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Xullas keldik, tog'oracha qoldi. Oradan bir hafta o'tgandan keyin endi uni xotinim tog'oracha qolganini esdan chiqargan ekan. Tog'oracha ayam kerak bo'lganda topolmabdilar. Kelinni chaqirib, qani tog'oracha desa, bilmayman, men tog'orachani ko'rganim yo'q edi desa, mashinada turdi debdi. Vaholanki biz uyingizga borganda meva boruvdik, o'shanda ovaluvdim-ku deb eslatmasa, mana shu yerda turibdi debdi-da. Mana shu yerda turgandi. Ammo men bilmadim, oyijon. O'zim ishlatmaganim uchun qayerdaligini bilmasdim. Yangi roz kirib kelgan bo'lsam, o'zimizni uyingizda nima borligini hali o'zlashtirganim yo'q edi. Kechiring, men maqsad topaman desa, sen tu uyingga o'g'irlab ketgansan debdi. Shuni uyingga o'g'irlab sumkangga solib ketgansan uyingga borganda desa, endi kelin, xo'p mayli, nimasiz roziman, faqat o'g'lingiz bilmasin bu ishlarni debdi. Eringa telefon qildi. Eriga telefon qilgan, ya'ni menga telefon qilyapti-da. Xotinim yig'lab gapiryapti, tog'oracha yo'qolib qolgan ekan. Onam shuni sen yo'qotding deb meni hozir koyiyapsiz desa, u aytibdi, kechirim so'ra onamdan. Darhol kechirim so'ra, men yetib boraman. Borsam, masala juda og'ir. Kechirim so'rayapti, yo'q. Oxiri aytdi, men aytdim, ha, meva bordik-ku, uydan o'zingiz olib chiqdingiz, meva solib bordik-ku, qolib ketgan bo'lsa kerak desa, yo'q, qolib ketmagandi. Aqo bormagandik u tog'orachani. Sen telefon qilib so'ra debdi onangdan. Telefon qilsa, ha, tog'orachalaring qolib ketgandi, kelsalaring olib boraman, berib boraman turgan edim. Desa, mana sen uyingga olib borib qo'ygansan, men buni bilmayman, uyingga toshimachilik qilishni boshlading. Desa, kechirim so'rasa, aya, kechiring, men bilmay qolibman. Mana endi kechirim so'ragandan keyin ikkinchi ayblov xotinimni o'g'iriga chiqardi. Xullas, mahallada hozir endi bu savolni, bu voqeani eng achinarli holati mahalladan kattalar chiqibdi. To'palang deyishdi. Nima bo'lyapti? Shunaqa. Men bu kelinni 1 minut ham ushlamayman. Yashamaydi. Kelin o'g'ri. Kelin o'g'ri. Endi ikkita farzandim bor. Ulardan men voz kecha olmayman. Oxiri aya dedim, dadam bo'lganda masalani hal qilardi. Taqdirimni ko'chadagilar kirib har qilmasin. Shu uyda men kattaman, menga suyandingizmi? Meni bitta gapim, iltimos. Kelinizga yana bitta imkon beraylik, yana shu narsa takrorlansa siz aytgandek bo'ladi. Men ajrashmayman, qo'yib yuboradigan xotinim yo'q meni desam, mahalla kattalari agar sen deyapti shu alpozda otaning bilan yashaydigan bo'lsang, ikki dunyo xudo sendan rozi bo'lmaydi. Onangni shunday qaqshatib oila qilayotgan bo'lsang, onangni aytganini qil, xudo rozi, ona rozi. Darrov yo'liga yur deyapti. Men hozir endi sizni oldingizga kelayotganim sababi mahallamizning kattalari onamni shu vajiga ishonib, oilamni qo'yib yormasam mendan xudo rozi bo'lmasligini ta'kidlab, oilamni buzilishiga yordam bermoqchi deyapti. Masalani to'liq o'rganmasdan turib. Mana siz ko'p joylarda yurasiz, ko'p shunaqangi bir mahallalarda bo'lasiz, qishloqlarda bo'lasiz. Endi kechirasiz-u, shunaqangi holatlar juda ko'p. Bu shu sizga kelib aytilgan bu narsani aytganingiz ham yaxshi bo'ldi. Haqiqatan mahallalarda masalani to'liq o'rganmasdan turib, yana qo'porroq qilib aytganda, umuman bu masalaga aqli yetmaydigan, hayotiy tajribasi yo'q. Bu sohada, ya'ni oilani mustahkamligi sohasida hech nimani tushunmaydigan, nima deydi bizda, chala bilimdon deydimi? Shunaqangi shaxslar ham haqiqatan ham bor. Hayotda ham ko'p
uchraganmiz bu odamlarga. Mana shulardan bittasi shu. Yomon ishda payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor. Aytadilarki, gunoh yomon jinoyat ishlarida maxluqqa itoat qilinmaydi deganlar. Bu degani masalan, oila buzilishligi nima deydi? Dinde olsa bir cinayet işte bu. Yomon iş. Hatta Resulullah Aleyhisselam aytganlar, oila büzülse, oila büzüledigen gap yerde ağzından çıksa Allah'ın arşı larzaga keladi dediler de. Demek ki bu şuna kanki jirkanchlik iş bo'lganligidan da bu. Yani demoqchi bo'lgan gapim şuna kanki endi şu İnşallah bu ko'rsatuvimizni shundek odamlar ham ko'radi degan umidimiz bor, xudo xolasa. Buni ko'rmasa keyingisini ko'radi. Shundaylarga aytamanda, o'zi umuman nafaqat oilada, umuman hayotda bilmagan narsaga aralashish yaxshi narsa emas. Bu xuddiki bir qosh qo'yaman deb ko'z chiqargan bilan barobar bo'ladi. Shuning uchun biz shundaylarga murojaat qilamizki, bir narsaga aralashayotganda, umuman oila ishimi, tijorat ishimi, qo'ni qo'shnilarni janjalni hal qilishmi, umuman nima bo'lganda aqli yetmayaptimi? Bo'l qo'l ko'tarsin, qochsin joydan. Chunki bitta noto'g'ri maslahati bilan tasavvur qiling, oila buzilsa. Yoki bitta noto'g'ri maslahati bilan ikkita qo'shni bir-biri bilan teskari bo'lib ketsa. Yoki bitta noto'g'ri maslahati bilan ikkita tijorat qilib yurgan do'st bir-biriga teskari bo'lib ketadigan bo'lsa, Alloh uni yuzini jannatdan teskari qilib qo'yadi-da. Shuning uchun shunaqangi maslahat so'rayotgan odamlarga mening murojaatim sal bir aqllik, fahmlik, hayotiy tajribaga ega, o'zi bir namuna, bir oilasi namunami shu odam degan ma'noda o'shaqangi odamlardan maslahat so'rasa shu maqsadga muvofiq bo'lardi. Rahmat. Endigi voqea savol o'rnida kelgan. Bir singlimiz yozyapti. Dadalarini, ukalari, amakilari ota-onasi bilan birga yashar ekan. Dadalari endi katta farzand bo'lganligi uchun bir mahallada bo'lsa-da boshqa xo'jalik qilib chiqqan ekan. Lekin amakam deyapti, buvam hamda buvim bilan bitta hovlida yashasalar-da qozonlari boshqa. Birinchidan amakimning xotini qaynatalarining xizmatini qilmaydi. Amakim ota-onasini qadriga yetmaydi. Ba'zida qaynatamni keksay mumkinlab qolganligidan foydalanib, qattiq gapirib bobomni so'kadi, buvisini siltaydi deyapti. Men endi shu orada mana 9 yil davomida mana shu voqeaga men guvoh bo'lib kelyapman. Oxir-oqibat xafsalam pir bo'ladi. Kimgadir aytaymi desam, yoshlik qilib aralashib qo'yapmanmikan deb o'ylab, shundan cho'chiyman. Men bu orada nima qilishim kerak? Buni hech kim bilmaydi, deyapti. Bu ham bir oila, albatta. Endi bu savolni eshitib bilmadim, dunyodagi umuman mana hozir o'zbek tilini tushunadigan deylik. Har qanday odam eshitib shu farzand deb shu amakiga nisbatan nafrat uyg'onishi aniqda. Aqlli inson borki, bu insonni bir inson qatorida ko'rmaydi. Chunki hatto mana hayvonot olamini ko'rib o'tirganimizda televizorda bir narsani ko'rib ko'zimga yosh keldi. Bu nima desiz? Bitta nimani kiyikni ona o'lgan bo'lsa, bolachasi atrofida aylanib yuribdi. Keyin bir yirtqich hayvonni ko'rdim, o'lgan, farzandlari atrofida aylanib yuribdi. Hayvona, hayvon deb o'ylab qarasangiz. Ya'ni o'sha yerda shuni ko'rib o'tirib Alisher Navoiy bobomizning gaplari esimga keldi-da. Odam bordir, hayvon undan yaxshidir. Degan gaplar esimga keldi. Qaysi ma'noda? Mana bunaqangi voqeani endi ochig'ini aytganda men birinchi marta eshitmayapman. Lekin shu oilaga tegishli bo'lgan odamlarga vojib bo'ladi, ya'ni shart bo'ladi. Bu ish bilan tezroq kurashish. Qaysi ma'noda? Yo o'sha amakiga boshqa uyni berib chiqarib yuborish, yoki tezroq u joydan otaxon, onaxonni olib chiqib ketish. Bunday farzandlarga bunday ota-ona xayr. Lekin biz shu qatorida endi o'zi alohida inshaalloh bu ota-ona haqida ham bir mavzu qilamiz. Lekin men qisqa qilib aytmoqchiman. Payg'ambarimiz alayhissalomning hadislarini tushungan odam uchun shu o'zi kifoya. Chunki ota-onasi rozi bo'lmagan farzand hatto uzoqligi 500 yil piyoda yursa qancha masofa bo'ladi?
piyada yürüse. 6 ay 7 ayda hacga itibar geldiydi. Kabe'ye. Hmm. 500 yıl piyada yürüp baradigan mesafedeki aralıktan cennette hili kep durarken. Ata ana narazı bugün, ata ana hafa bugün, rancigen farzan şu cennet hidin hidlemeydi diyenler de. Hmm. Eğer şu emeke, yani şu ata ananı farzantı, Xudo sağlasın eğer tez tavba kılıp, özüge kelip, ata anası ge tizzelip, ayağını teyge yatıp, bunlar da razılığını tapmayan bulsa, Xudo sağlasın, şükşüm katarı, xud düşü iştikliye keller, cennet hidini hidlemeydi. Bunlar gibi bizi kısa yapmış şu. Lekin haligi ciyan şunu diye kılıçları gerek ki, indi o kişinin emekilik perdesi yitildi indi. Hmm. Buldu. Şimdi o kişinin bilen emekli değil, biz bir şahs değil. Hmm. Bu yani kopal ile bilen biz. Ya başka ülke köşe otuş, yani ki ata ananı berindir. Uzu, bundan berindir, sonra işte hacet yok. Bu apçı kese kursan mı olandı benim fikrim. Hmm. Ata anası şuna muamele kılıyken, farzand ki ata anası apçı kese, ben kareyim, biz de apak katta bu dedi indi. Dediğim bu ise, bil aks bu kursan mı olandı. Hmm. Yani biz kuddu şu yiğitimiz ya valla, Allah razı olsun, sizin kalbinizde şünçelik ata ananı mehri barakken, Allah bunu ziyade kısın, tezlik bilen şugullanı bu işte halkı mesela bu meyin. Rahmet. Şimdi Damla bir de savalı sizge. Sevgi çinlenem Allah'ın nimeti mi? Ne diyorsunuz? Sevgi Allah'ın elbette nimeti. Şimdi, eğer doğru yolda bulsa. Doğru yolda bulsa. Şimdi bana şu doğru ve notorunun ilgini hazır ben ispatla olmak için ben cemiyetimizde bir gap yürüldü. Bu gap kançalar sahih hadislerden gelgen, yok ki ispatlengen, şariyetimizde tasdiklengen. Toy geçe bulgen sevgi, namakbul sevgi deydi. Hakiki sevgi nikah okulgeç payda buladı deydi. Şimdi hazır ki bu savalda birişimde sebebi, 7. sınıftan bir an bir kızını yaş koruyduğun tamaşa binimiz. Yaş ko'rgan kızı ota onasi unga bermagan ve onu başka kız başka yigitga uzatib yuboribdi. Endi bu şu ko'yida yonib uylanishni istamayotgan ekan. Ha. Yosh tomoshabinlarimiz ham bor. Endigina sevgi bog'iga kirib kelayotgan, sevgi yoshiga kirib kelayotgan shularga ham albatta bir ta'lim berib qo'ysak. Nega shu savolni tanlab ham yaxshi qilsiz. Hozirgi eng global muammo desa ham mubolag'a bo'lmaydi bu. Çünkü ben hayatta körüp şuna hulasa kaldım da sevişmeyen yiğit, sevişmeyen bir kız bar mekin diye güman gibi barıp kaldım. Kaysi ben orada şu köçe köyde mesela internetlerde tabette mesela şu halatları körüp şu güman gibi barıp kaldım. Yani sevişmeyen yiğitler, sevişmeyen kızlar barlıgı anık. Nakangi tarbiyeli, adabli, ahlaklı farzandlarımız elhamdülillah yurtimizde o ziyareşe var. Lekin bularga nisbatan azroq. Şimdi ben demoqchiman ben şu sevgini bana adi bir de ziyanligi şu savolda o'zi ko'rinib turibdi. Ha, albatta. Yomon narsaligi, hayot uchun zararligi. Endi bu bolada şu fikir. Endi u turmushga chiqqan qizda nima holat bo'layapti ekan? Hmm. Bir-birini izlamaydi deb o'ylaysizmi? Topa doğru. Şimdi o'sha haligi biz aytganimizga hali savolni berdingiz boshida sevgi bu ilohiy narsami deganingizda ben javobda aytdimki, agar to'g'ri yo'lda bo'lsa. Ya'ni to'g'ri yo'lda bo'lsa degani bu mana nikohdan oldingi hozirgi yoshlarimizni bir-biriga mehr qo'yib yurishi, bir-biriga qanaqadir sevgi izhor qilib yurishi albatta bu shaytoniy, bunda shak yo'q. Shaytoniy narsa bu. Endi biz shunday yoshlarimizga mana maslahatim tezroq bu yo'ldan qaytish kerak. Sababi bu narsaga duchor bo'lgan bola nafaqat bu oila bobidagi hayotda, masalan oilasida nafaqat muammoga yo'liqadi, balki ko'p masalan sevishgan yigit qiz o'qishida ham juda salbiy holatlar bo'ladi. Chunki Layli va Majnun bekorga aytilmagan. Shu salkam Majnun bo'ladi, xayol chachilaveradi. Na o'qishida bir faiz bo'ladi, barakot bo'ladi, yo bir hayoti, yo bir kelajak oilasida. Mana shu bolani lekin bu bolani bu fikrga borishi umuman mutlaqo noto'g'ri. Bu holatlarda o'limgacha borganlarni men eshitdim. Afsuski bor. O'limgacha qaysi ma'noda? Sevishgan sevishganga ota-onasi qanaqadir taqdir bo'lmay bermadi. Oxiri joniga qasd qilib shuna holatlar bo'lganini men real o'zim ustida ko'rmadim, lekin shuna janoza o'qildi deb shuni eshitdim, lekin bu juda achinarli narsa, Xudo saqlasin. Chetda bir fikr keldi. Uzr gapingizni bo'ldim.
Mehmonlar. Shu yerda men ota-onalarga murojaat qilmoqchiman. Shu o'smir yoshidagi, balog'at yoshidagi degani 13, 14, 15 dan boshlab to oila qurgungacha bo'lgan oraliqdek shu yoshda farzandi bor onalar, otalarga men murojaat qilmoqchimanki, ham iltimos qilmoqchiman. Endi biz talab qila olmaymiz. İltimosim shuki, shu o'g'il qizlarimizni tarbiyasida o'ta jiddiy, jiddiy emas, o'ta jiddiy yondoshsa. Ya'ni qandoq nazoratni juda ham qattiq telefon nazorati iloji bo'lsa men otalar, onalarga murojaatim avvalo qo'llariga telefon bermaslik, mabodo zarur bo'lsa ham internetlik telefon bermaslik. Chunki farzand uyda, lekin xayol, fikr, g'oya boshqa joyda, Yevropada, G'arbda, ommaviy madaniyatda umuman bizni qadriyatlarimizga to'g'ri kelmaydigan holatda bo'ladi. Shuning uchun men ota-onalarga murojaat qilmoqchimanki, mana shu savoldan kelib chiqib menda tug'ilgan bu fikr. İltimos shu farzandlarimizni nazoratini bizni sodda tilga olgandagicha qatirissa. Yana jiddiyroq yondashsa, inshaalloh shunaqangi ko'ngilsiz hodisalar ro'y bermas edi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Albatta, bugun zamonaviy bir texnologiya rivojlanyapti, telefonlarda dunyo kaftimizda bo'lib qolyapti. Hech kimning siri qolmadi. O'sha mashhur so'z ustasi Mirzabek Xolmetov aytgandek, telefon chiqdi, tosh tagidagi shayton ham chiqdi deydi. Xuddi shunga o'xshab, yoshlarimizni albatta bugungi kunda hamma narsa shundoq qo'lida, kaftida bo'lib qolyapti. Yaxshi narsa ham va ularni tarbiyasiga ta'sir qiladigan salbiy ma'lumotlar ham. Navbatdagi savolga o'tamiz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvlar uchun tashakkur. Juda ham yaxshi mavzu boshlayapsiz. Oila mavzusi men uchun juda ham muhim. Yoshim 29 da, Qo'qondanman, uylanganman. Endi o'zimdan gapirsam. 2,5 yil bo'ldi. Oila oson emas ekan. Uylangandan keyin bildim bu narsani. Menda ham ancha-muncha muammolar bo'lyapti va bo'lib o'tdi. Oilada opa singillarim aralashuvi bizi oilamizni buzilib ketishiga juda yaqin olib kelyapti tobora. Bir nafar o'g'lim bor. O'zim ajralishni xolamayman, ayolim ham. Sizlardan iltimoshuki, yosh oilalarga boshqalar, ya'ni opa singillar aralashuvi, hatto ikkinchi qaynonadek bo'lishlari xatoligini aytsangiz. Agar maslahat bermoqchi bo'lsalaringiz, eshitishga tayyorman. Endi men savol to'ldiraman. O'zi opa singillarda o'zi aralashgan paytda kuyov bola aralashma mana hayotimga. Bor o'zingda yeringga qara, bolangga qara yoki borsan hali turmushga chiqsang bilasan hayot nimaligini desa, ana uylanib bu xotinini pinjiga kirib, opa singlisi bilan ham yuz ko'rmas bo'lishga tayyor deydigan, hali siz ko'rsatuvni boshida aytganda jinday hayotga yengil qaraydigan onalarimiz ham borda, baraka topsin. Umuman olganda kuyov bola bo'pti onasiga tutun qaytara olmas bu masalada, lekin opa singillarni aralashma deyishga haqqi bormi o'zi? Xo'p. Bu ham haligi tepadagi eng uchirib ko'p uchraydigan savoldir mumkin. Xuddi shu masalada ham mana o'zimni shaxsiy Telegramda ham, keyin o'zimizni o'sha ochgan kanallarimizni botlarida ham shu savol eng ko'p kelgan savol. Ya'ni kuyov bolani opasi va singlisi. Bu degani kelin uchun qaynisingil bo'ladi. To'g'rimi? Shularni aralashuvi natijasida buzilgan, buzilish darajasiga kelib turgan yoki o'sha oilada kelishmovchilik chiqishiga sabab bo'layotgan holatlar. Men shunaqangi qayni singillarga, ya'ni kuyovda singlisi opasiga aytamanki, bir insonga qilingan ish albatta o'zimizga qaytadi. Ya'ni shunday qayni singillar shu ishni qilayotganda, ya'ni kelib yo o'sha yerda yashayotgan bo'lsa, turmushga chiqmagan bo'lsa, yoki turmushga chiqib ketgan bo'lsa, ko'proq muammo turmushdan ajrab kelgan qaynisingillardan chiqyapti. Men shularga aytamanki, shu ishni qilayotganda birinchidan o'zini, oilasini o'ylasin, kelajagini o'ylasin, qizini o'ylasin. Agar o'ylamaydigan bo'lsa, buni boshiga solgan kuni albatta yo o'zini yo qizini boshiga tushadi. Bu aniq bu. Bu qaytadi. Yo meni boshimga tushib bo'lgan, menga qiziq yo'q deydigan bo'lsa, endi Allohni oldida javob berish degan narsa bor-ku. Alloh aytadiki, zarra misqol yaxshilik qilsang mukofot olasan,
zarra misqol yomonlik qilsa uni jazosini olasan. Bu zarra misqol emas bu. Bu tog' bu. Tog'dagi yomon ish bu ish. Chunki hatto qushni uyi ham buzilmasin deb shu fikrda yashagan ota-bobomiz nimaga? Sabab oila degan narsani ne kadar muqaddas ekanligini ular his qilganda, bularda shu aralashuv bo'lib, arzimagan narsaga kelinni ayib topib, qanaqadir yana shunaqalarni eshitdim, ukasi ayoli bilan sevishib, chiroyli yashab, ayoliga nimadirlar olib bersa, uni ko'ralmas ekan. Endi shundaylarga men murojaat qilaman-da. Endi jiccha qo'pol bo'lsa-da aytaman-da, men seni ukang ko'chada bir buzuq ayol bilan sevishib yashasin. Xursand bo'lib yashayotgan bo'lsa, nafaqat xursand bo'lish kerak, balki ikki rakat namoz o'qib, alhamdulillah robbim Alloh shu meni farzandim shunaqangi solih qilib tarbiya qilganki, begona ayollar bilan emas, balki o'zini halolasi bilan yaxshi ko'rishib yashayapti. Xursand bo'lishdi uniga, balki hasad qiladimi, nima qiladi bilmayman. Shuni yomonlikka yuborganda. Yomonlikka yuborgan. Endi bu nima deydi? Xalqimiz ichida bor gap, men televideniyada aytishligimiz to'g'ri kelaversa kerak deb o'ylayman. U nima desa, nima u nima deydigan bo'lsangiz, shu ayoli yaxshi, zo'r ikkovlarining munosabatlari. Hali savol berdingiz-ku, aralashishga haqqi bormi deb. O'zi aslida qayni singillar, bu degani kiyuvda opa singlisi umuman haqqi yo'q. Bo'lib ham tinch oilaga. İkincidan haligi ukasi ayolining tarafini olib, chunki bu uchun omonatki bu. Ayolining tarafini olib, unaqa qilmanglar. Nimaga buni beayib, aybdor qilyapsizlar? U bu deydigan bo'lsa, o'sha kiyov bola o'zi aytyapti-da, bu haqorat qilishibdi. Endi men bu haqoratga chidalmayapman. Endi ayolimni iloji yo'q, uyimdan haydashga majbur bo'layapman deydi. Ko'ryapsizmi? Nimaga buna bo'lyapsan? Bir tomonda onam ham, opamlar tomonga qo'shilib oldi deydi. Bu juda qiyin masala bo'lyapti. Endi ko'chib ketay desam, endi umuman ish, hayot umuman muammo bo'lib ketib qoladi. Shikallashib ketib qoladi. Shunda nima qilay deb, bu yechim ham qiyin masalada. Yasha desiz, yashatmayapti. Chiqib ketdi desiz, ba'da ona nima emiş, bergan sutlarga norozi ekanlarmish. Shu gap topdi-da, shu ona agar meni tashlab chiqsang, men bergan sutimga noroziman. O'zi aslida agar Rasululloh alayhis solomning maslahatlariga oladigan bo'lsak, gunoh, yomon jinoyat ishlarida umuman hech kimga itoat qilinmaydi. Endi bu navbatdagi savol qog'ozda emas. Ko'chadan keldi. Shaxsan menga bu ko'chada ko'rsatuvni boshlovchi sifatida yetkazib qo'yishni iltimos qildi. Oilada xiyonat bo'lgan. Aniq xiyonat bo'lgan, 100% xiyonat bo'lgan. Xiyonatni ijrochisi ayol bo'lgan. Endi hamiyatli erkak bunaqa paytda yashashni xohlamaydi. Uchta bola bilan jo'natib yuborgan. Lekin mahalla hech qanaqa ajrashmaysan, hozir unaqa siyosat, bunaqa siyosat deb kelinni olib keberar ekan, uni yana qaytarib borib qo'yaverar ekan. Kelinni olib keberar ekan, yana qaytarib borib qo'yaverar ekan. O'rtoqlari ham aytibdi, yarami yashamay endi biroz bunaqa desa bo'lsa debdi. Yarami aytibdiki, balki o'ylab ko'rarsan, bekarga kattalar shu ishga aralashmayotgandir. Endi ko'rsatuvdi, men to'g'risi oshxonada o'tirib ko'rib qoldim, bir joyda umumiy ovqatlanish maskanida o'tirsam, Toshkentdan kelayotganda ko'rib qoldim. Hamma ovqat bilan ovora, lekin men e'tibor berib ko'rsam, oila ajrashish haqida ekan. Shu savolni beraman deb qo'ydim, mana o'zingizni ko'rdim. Aka, nima qilay deyapti-da? Mahalla ajratmayapti deyapti, lekin men hammasiga o'zim guvohman deyapti. Bunda dinimiz nima deydi ekan? Men oxiri dinga suyanaman deyapti-da. Shunday ayollarga avvalo Alloh insof bersin deyman. Bir yosh katta onaxonni gaplarini deyarli qatta suhbat qilsam aytib beryapman. Shu tarqasin, ijtimoiy tarmoqlarda, internetda tarqasin. Toyinki shuni bugungi shunaqangi nima deydi, xiyonatkor deymizmi, yo buzuq deymizmi, xullas shunaqangi ayollar eshitsin degan ma'noda deb, u nima desiz, yoshlari 80ga borganmi, shuna atrofdagi onaxon bilan bir joyda gaplashib qolganimda aytdilar-da. Bir oilaning masalasi bo'yicha kirganidik. Shunda bolam dedilar-da menga. Bolam, biz qarang, shuna yashab o'tibmizki, hatto qalbimizda
erimizga xiyonat qilmoqdimiz. Dedilar. Bo'ldi, gap tugadi. Shu gap meni qanaqadir yuragimni teshib joylashib qoldi-da. Nima demoqchiman? O'sha onalarimiz mana 80 kirgan bo'lsalar, deyarli 60 yil bitta er bilan, bitta nikoh bilan, balkim 10 ta dur bolalari yo 8 ta dur, endi bizga biz bilmaymiz. Zo'r yashashdi-da, nimaga? Bitta shu endi ko'p fazilatlari ko'p endi, lekin shu bitta fazilatni oladigan bo'lsak, tushungan odam uchun gapni qarangki, hatto qalblarida xiyonat qilmoqdilar. Bu degan nima degani? Qalbida begona erkakni o'ylamagan degan. Endi men o tepada aytib o'tdim. Tushunmagan, bilmagan, tajribasi yetmaydigan, shunga yaxshi to'g'ri xulosa qilib fikr bera olmaydigan odamlarni oila ishiga aralashmaslik. Mana biz milliy qadriyat, diniy qadriyat haqida juda ko'p gapiryapmiz. Mana shaxsan men ko'p gapiraman milliy qadriyat va diniy qadriyat haqida. Bizi onalarimizda mana hozirgi o'sha onalarimiz bizi onalarimiz. Hozir aytgan onalarimiz. Nima demoqchiman? Endi xiyonat aniq isbotlangan oilada bu oilani tiklaymiz, yarashtiramiz. Shuna deyotgan odamlar bizi kelajak avlodga bolta urayotgan odamlar deb bilaman men. Nimaga? Chunki bu sekin u bu yarashtimi? Endi yana bittasi bo'larkan deydi. Yana bo'larkan deydi. Oxiri Xudo saqlasin. Biz umuman milliy diniy qadriyatimizga, umuman bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan alamoncha madaniyat deyapmiz. G'arbdan, Yevropadan kirib kelgan madaniyat, uni o'zi madaniyat ham bo'lmaydi. Madaniyatsizlik deylik uni. Xuddi shunga o'xshaydigan ishmashish. Ular uchun oddiy. Lekin bizning millatga oladigan bo'lsa, xo'p, diniy nuqtai nazarga unamaydigan odamlar bo'lsa, hech bo'lmasa millatingga qara. Millatimiz uchun bu nafratlanarli ish. Birinchidan eng katta gunoh, eng katta xiyonat shu o'zi aslida. Endi shuniki bo'ldi biz yarashtiramiz, u qilamiz, bu qilamiz desa, ha bu hamma eshitadimi? Yosh qizlarimiz eshitadimi? Yosh endi shakllanayotgan bo'lajak er, yosh yigitlar eshitadimi? Nima bo'ladi bu? Bu degani xiyonat degan narsa oddiylashib boradi. Xudo saqlasin. Endi Xudo saqlasinki, xiyonatni oddiy deb bilgan oiladan 100% aniq tarbiyali oila chiqmaydi. Tarbiyali bola chiqmaydi o'sha xonadon. O'sha eriga xiyonat qilgan ayol qiziga, o'g'liga yaxshi tarbiya beradi deb o'ylaysizmi? Umuman o'ylamayman. Umuman o'ylamayman. Eng bo'lib ham ayol kishi uchun eng nima deydi? Haqiqiy ziynat bo'lgan ibo, hayo, uyat, tortinchoqlik, xuddi shu narsalar hozir bir sir emas, juda ko'p yosh qizlarimizda yo'qolib boryapti bu. Endi yo'qolib ketdi desek, bu xato bo'ladi, sabab alhamdulillah iboli, hayoli, odobli, tarbiyali qizlarimiz alhamdulillah bor, anchagina bor. Lekin hali sholi ko'rmaysiz bo'lmaydi degandek, tarbiyasiz, uyatsiz, ibosiz, hayosiz hayotga umuman yengil taklik bilan qaraydigan qizlarimiz soni ko'payib boryapti. Bu qatdan keyin mana ona ko'rib qiz oldi bekorga aytmagan. Nimaga? O'sha qiz mana aytadiki, ota-onaga aytadiki, "Sen eri xotin" deydi ota-onalarga da, mana sizga, menga ham shu murojaatda, hammaga shu murojaat. "Sen eri xotin, ota-ona o'zingni qana odamligingni bilishni xohlaysanmi?" deydi. "Ha" desa, "Farzandingga qara" deydi. Bu degani nima degani? Bugun ko'chada umuman bizi qadriyatlarimizga to'g'ri kelmaydigan liboslarda yurgan. Yana kengroq qilib tushuntirganimizda uyatsiz, ochiq chachiq kiyinib yurgan qizlarni onasida o'zi uyat yo'q. Onasida o'z tarbiya yo'q. Qandoq bugun hayotga ibo hayo degan narsaga yengillik bilan qaragan qiz ertaga turmushga chiqqandan keyin baxtli bo'ladi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Yomon uyatsiz, tarbiyasiz bola hech qachon bolasiga yaxshi tarbiya bera olmaydi. Nimaga? Odatda mana sizda hozir yo'q narsani so'rasam bera olasizmi? Bera olmaysiz. Mana hozir misol qilsam 11ingizni bering desa, 11 yo'q, bera olmaysiz menga hozir. Nima demoqchiman? Ha, bugun o'zida yo'q tarbiyani qanday qilib ertaga u bolasiga berishi mumkin? Mana uyati borsa onada uyat beriladi bolasiga. Xo'p, farosat bo'lsa farosat beriladi.
ko'rsatuvimiz albatta bugün mana biz mana shu iyun iyul oyida mana birinchi va ikkinchi qismlarini oila va undagi o'sha noxush voqealarga, ya'ni ajralishga bag'ishladik. Bu mavzuda siz ko'rsatuvimiz ochilishida hatto bir oy ham kam, lekin baribir boshqa mavzular ham bor, ularga ham o'tishimiz kerak degan edingiz. Keyingi ko'rsatuvimizni albatta aniq mavzuni shu ko'rsatuvimizni mana ekranimizni chetiga yozib qo'yyapmiz. Ekraningizni chetidagi yozuvlarga e'tibor bering. Bu kelgusi ko'rsatuvimizni efirga uzatiladigan ko'rsatuvimizni Shukrullo qori Egamberdiyev bilan bo'lib o'tadigan mavzuyimizni oldindan e'lon qilib qo'yamiz. Ana shu mavzuga doir savollaringiz bo'lsa, ekraningizdagi maxsus raqamlarga bemalol Telegram ijtimoiy tarmoqlari orqali SMS yozing. Faqat bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarni albatta o'sha SMS yozayotganingizni o'tkir hayajon va alam bilan yozayotganligingizni albatta his qilamiz. Shunday bo'lsa ham, iloji bo'lsa, qisqa va londa yozing va xatolarni tekshirib har tomonlama o'sha maktabda ustozlar qanday ta'lim bergan bo'lsa, ana shunday bir shaklda bizga jo'nating, chunki odamlarni yozuvi ham uni taqdirini hal qiladi. Bilimi ham uni ko'p hollarda baxtli yoki baxtsiz bo'lib qolishiga xizmat qiladi. Shuning uchun ko'rsatuvimiz bahonasi ozgina yozma bilimlarimizni ham oshirib olamiz degan umidamiz. Bugun ko'rsatuvimizning doimiy eksperti Toshloq tumani bosh imom xatibi Shukrullo qori Egamberdiyev bo'ldilar. Demak, ekraningizda mana ko'rib turganingizdek mavzu kelgusi ko'rsatuvimizda muhokama qilinadi. Siz shu mavzuga doir savollaringiz bo'lsa, marhamat yozib yuboring. Biz albatta mana shu sizning savollaringizga imkon qadar javob berishga harakat qilamiz. Qushni ham uyi buzilmasin. Ilohim. Har bir insonga albatta Allohning o'zi bir insof, aql zakovat bersin, yoshlarimizga shunday muhabbat bersinki, bu muhabbat hech qachon bir-birlarini ayrilib ketishiga yo'l qo'ymasin. Sizni esa xalqimizni xizmatida bo'lib, ularga ziyorat taratishda, ularda albatta mana shunday bir boshiga mushkul og'ir kun tushganda yonlarida ilm bilan yo'llarini yoritishdek mas'uliyatli ishingizda faqat omad tilaymiz. Mana davlatimizni yuksak bir ishonchi, katta bir tumanda bosh imom xatibidek lavozim albatta sizga muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin. Toshloq tumanida olib borayotgan ishlaringizga albatta yaratganda o'zi yo'ldosh bo'lsin deymiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Aziz do'stlar, ko'rsatuvimizni kelgusi sonida uchrashguncha xayrlashib qolamiz. Omon bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.